Hammaga salom, sizlar bilan men Oybek Minecraft va men yangi Minecrafterman va bugungi videoda biza sizlar bilan yangi qishloqqa qo'shib keldim men вообще. Menimcha bu videolarim hammasi qiziqarli bo'ladi deb umiddaman. Degan umiddaman. Короче, bitta like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Meni o'zim bilan qilichim bor и bu yerda shuncha pulim bor. Короче, bu pullar ham kerak bo'ladi. Bo'ladi. Короче, hozir biza to'g'ri mana shu qishloq tomonga borib, meridan bitta uy so'rab ko'ramiz. Mer uy beradimi, yo'qmi? Qani shuni ko'ramiz. Tak bolalar, bu sizlar ko'rmaganinglarda shuncha narsalar o'tib ketdi. Короче, men o'zimga narsalar jopib oldim, nimalar qilib oldim. Короче, temirchidan ikkita temir olib, verstak qilmoqchi edim. Asli ammo zapisim o'chib qoldi, shuning uchun nima xafa bo'lmaysizlar bolalar. Endi короче biza nima qilishimiz kerak? 4 ta daraxt chopishimiz kerak. Короче bolalar, mana bitta ideya bor, mana shunaqa qilamiz. Bezmasa kerak. Keyin qaytarib joyiga olib kelib qo'yamiz. Ey ahmoq, nima qilyapsan? Uzr, keyin qaytarib beraman. U mana 4 ta olib keladiganini olyapman bolalar. Remont qilib berasanmi? O'zlaring qilib olaring. Ne biz remont qilib beramiz. Короче bolalar, mana olyapman. Shu mashina sразу olsam bo'lar ekan, mana mashinani. Ne bularni oldim. Mana bitta olamizda. Bularni nima qilib olamiz? Belkurakka ham yetadi, как раз. Remont qilib oladi. Meri puli ko'p u. Meri puli ko'p, manimi? Короче bolalar, mana shunday endi belkurak yasaymiz. Belkurak. Ana, rahmatinyo. Voy. Mayli. Sindirish, sindirib turursiz işte. Короче bolalar, belkurak. Endi o'zimizga oziq-ovqat, ya'ni oziq-ovqat deylik. Да, короче, shuncha uy turibman. O'zimni ham, bu o'zimni emas. Qayerda sangnalar? Yo'q, man yo'q. Omadim kelganini qarasanglarchi. Bu yerda emas edi-ya seni. Senalar qayerda? Так, senalar. Qalaysiz, Gelim aka? Yaxshi. Ha, okey, yaxshi. Va ana, ko'rasizlarmi, osonlashganini ishimizni. O ana, rahmatinyo. Короче, endi bularni hammasini nima qilib voy, jalab. Так, mehnat qilsak, mana endi 7000 kunga yetadimi? Отвечаю. Mana voy voy, ketdi, ketdi, ko'z tegmasin. Qo'y. Voy. Qo'y qurbon qilamiz. Mol. Qo'y, menga farqi yo'q. Qurbon qilaveramiz. Qurbon. Cho'chqa harom, cho'chqa harom. O'zbekistonda nima qilyapti cho'chqa? Hazilashim boshqa davlat, g'arb boshqa. Oyim shuning uchun yubordi-da, boshqa davlat bo'lgani uchun. Men o'qishga yubordim. Biling, qayerdaligimni adashib ham qoldim. Telefonimni yo'qotib qo'yganman. Kamera qo'ygan bitta. Nima qilsam ham shu kameradan nimadir qilaman-da. Nimadir qilsam ham faqat kamera menga yordam beradi. Короче, endi pechka kerak. Bu yerda pechka problema emas ham. Mana qilamiz. Pechka nima kerak bor nonga? Verstak kerak. Boya tichordim. Lekin 10 ta bor u mana. Bitta verstak yasab olamiz o'zimizga. Aura uyimizga как раз. Bu полный sotib olib, shu qishloqda yashasam, menga mana maktab ham bor ekan, как раз. Oyim shu maktabda o'qiyman degan. Значит, o'qiyman mana shu maktabda. Так, короче, non. Non, non, non. Nani, nani. Yes, mama. Ye, non. Ha, mana non. Noni, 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 noni. Non, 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 non. Mana 27 ta. Non yetadi davlatga, qolgan senalarni qaytarib beraman. Qani fermer? Fermer, fermer, qayerda fermer? Так, fermer, fermer. Ferma qayerda, ferma, ferma, ferma. Okey bola, давай tezroq fermani qidiramiz. Ferma, ferma, давай. Va ana yo'lda o'lja chiqadi. Buni pishirib olamiz. Uyga maza qilib yeymiz. Kartoshkani ham pishirib yemasa bo'lmaydi. Ferma, ferma, fermer qayerda? Jalolova. Так, ferma, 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 fermer qani? Ferma emas. Fermer, fermer. Kartoshka ham menga kerak emas o'zi. Bo'ldi, kerak emas. Fermer kerak menga. O'sha kechqurun ham tushyapti, mayli. Sal nima qilib tursak. Ferma, fermer, fermer. Fermer, по-моему, mana shu yerda bo'lishi kerak. Mana shu uy fermerniki, по-моему. Так, bolalar. Mana shu yerda yashaydimi fermer? Yo'q, bu yerda emas, tepadami? Tepada ham emas. Yo'q, bu yerda ham emas. Qo'lda yuring, kimdir nimadir deb o'ylamasin. Tag'in kimdir ko'rsa qilich ko'tarib hammani o'ldiradi deb. Kimdir nima o'ldirsam qotil deb o'ylaydi. Qayerda endi fermer? Bilmayman, fermer yo'qolgan. Shuning uchun fermerga bersam hammasidan nima olib keladi. Mayli. Короче, uxlaymiz bo'ldi bolalar. Charchadim o'zi. To'g'risi, tuni kuni bilan yurib. Nima bir o'tirmadim hamchi. Voy, charchadim. Ne sani bolani? A, Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimsan? Просто uyqum kelyapti, bo'pti, boring. Bu mani uyim. Yo'qoling. Sen o'zingni nimani nima qilyapsan? Bor, yo'qol, yo'qol uyingga. Так, bolalar. Bitta gadoy ekan. Короче, uxlaymiz. Jalla. Так, bolalar. Talabam bo'ldi. Endi to'g'ri nima qilamiz? Короче, endi xayrlashsak ham bo'ladi. Men yangi qishloqqa ko'chib keldim. Keyingi qismlarni ko'rish xohlasanglar bitta like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hozir oxirgi nimalarni nima qilib olaylik. Так, bolalar, hamma bilgan, hamma tanimagan, hamma eng birinchi, короче, hech kim tanimaydi mani. Eng chiqar, endi yangi kanal chiqarman. Iltimos, mana shunga kanalimga obuna bo'lib like bosing, хотя бы mana shu kanalga bittagina внимание qilib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Unda hammaga xayr bolalar. Hammaga xayr. Goodbye, okalar. Goodbye. Men sizlarni ya'ni sizlarni yangi nimalarga olib kelishga harakat qilaman, ya'ni yangi nimalar, yo'q, короче, videolar ko'rsataman sizlarga. Давай, like bosishinglar kerak, uning uchun давай, давай, давай. Like bosib qo'yinglar, mana shu mani yuzimga qarayotgan bo'lsanglar, like bosinglar, masalan, yuzinglarga qarayapman, qaranglar, qaranglar, masalan, yuzinglarga qarayapman. Давай, like bosmayapsizlar. Давай, men ko'rib turibman, like bosmayapsizlar. Давай, podpiska ham bosib qo'yinglar, bosmayapsizlar mana. Qizil turibdi-yu, mana qizil ko'rib turibman. Qizil rang turibdi. Hali ham bosmagansizlar. Masalan, hammanglarni ko'rib turibman. Hozir divanda o'tiribsizlar-da, telefonlarni ko'rib yotibsizlar, maykadasizlar. Uyat emasmi podpiska bosmasdan chiqib ketish? Давай, like bosinglar, keyin chiqib ketinglar. Hammaga xayr.